Assalamu alaikum. Bonsoir. Merci, monsieur. Mana pulang? Dadası. Bugünkü mayoli ko'nglingiz ketdi. Ayting. Kimga yomon ko'z bilan qaradingiz? Ha, tinchlikmi? Anchadan beri dastavka olib keladigan bola biror marta ko'zimga qaramagan shu vaqtgacha. Bugun esa menga yomon ko'z bilan qaradi. Tushunyapsizmi? Paketni olishim bilan bilagimdan ushladi. Kimga yomon ko'z bilan qaradingiz? Ayting. Ha, keldingmi jonim? 200 yetadi. Yetadi, rahmat.